O'zbekiston Respublikasi Davlat Xavfsizlik Xizmati chegara qo'shinlari. Biz chegarachimiz. Ba'zan noqulay sharoitlarda yashirinib, haftalar davomida tajovuzkorni kuzatib turamiz. Davlat chegarasiga tajovuz qilgan shaxs o'zini xavfsiz his qila olmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hech qanday xavotirga o'rin yo'q. O'zbekiston chegara qo'shinlari Afg'oniston bilan chegaradagi vaziyatni nazorat qilayotgani ma'lum qilindi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari vakiliga tayanib ma'lumot berilmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, chegaradagi vaziyat nazorat ostida bo'lib, keskinlashish ortidan tojikistonlik hamkasblar bilan odatdagi tarzda tezkor axborot almashilmoqda. Hozirda qo'shimcha kuch va vositalarni jalb qilmasdan odatdagi tarzda chegarani qo'riqlash rejimini saqlab turishga imkon beruvchi sxema amal qilmoqda, deya ma'lum qilgan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari vakili. Ma'lumot o'rinda Mudofa vazirligi 24-iyun kuni harbiy okruglarda rejaga asosan qo'shinlarni jangovar shaylikka keltirish bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni boshlagan. Bu ogohlik bizga buyuk ajdodlarimizdan meros. Biz dushman yo'q qilinishidan oldin ko'radigan birinchi maxsus qo'shinlarimiz.